Yozuvchi Tohir Malikning Ov nomli qissasi. Sen tebranib o'rtangin, men yiqilib ingrayin. Sen o'tli un chekarda, men qonli yosh to'kayin. Abdurauf Fitrat. Bismillahirrohmanirrohim. Erta saharda mo'minlar qatorida o'rnimdan turg'izgan, ko'zimga nur bergan, ongimni tiniqlashtirgan, qo'lga qalam olishga imkon yaratgan egamga hamd aytmoq bilan ishga kirishgimdir. Yo Tangrim, dilimda bir dard uyg'ongan, uni dindoshlarimga de yetkazishga o'zing madad bergaysan. Ey Alloh, boshimga qilich kelganida ham sening muborak nomingni tildan qo'ymagan, vatan hurligi uchun jon bergan, ammo vatan tuprog'ida yotish nasib etmagan shahidlarni o'z rahmatingga olg'aysan. Ul muborak zotlarni qiyomatda bandam degaysan. Rasululloh shafoatlariga o'zing muyassar qilg'aysan. Amin. Yo Tangrim, o'zingning rizoliging bilan shahidlar ruhini shod etmoq maqsadida shul asarni yozmoqqa jazm etdim. Biz gunohkor bandalaringa o'zing hidoyat, insof va tavfiq ber. Muxtasar muqaddima. Bu tong UNET sayyorasi tashvishli xabar bilan uyg'ondi. Bir etagi dengizga tutash baland tog' sinasiga joylashgan kuzatuv maskani 1248 raqami bilan belgilangan sayyoraga yetib borgan koinot kemasining halokatga uchragani haqida ma'lumot tarqatdi. Kema nima sababdan sayyora sathiga qulagani noma'lum edi. UNET olimlariga ma'lum bo'lgan narsa, fazogirlarning 3tasi halok bo'lgan. Birov hayot, ammo uning da qismati qorong'u. O'sha tong unetliklar taqvimida 2419-yil erta kuz oyining 11-chi kuni boshlandi. Unetliklar 1248 sayyoraning nomi Yer ekanini, kemalari Yer vaqti bilan 1908-yil iyunning 30-chi tongida halokatga uchraganini keyinroq bildilar. Tirik qolgan yagona fazogirning taqdiri esa ularga uzoq yillar noma'lum bo'lib qolaveradi. 30 yildan so'ng. 1. Bu qamoqxona qush uchsa qanoti, odam yursa oyog'i kuymaydigan, ammo qushning ham, odamning ham yetib kelmog'i mushkul bo'lgan uzoq bir o'rmonzorda joylashgan edi. Fuqaro urushda chaptasligi bilan dong taratgan, Buxoro amirini Afg'on chegarasigacha qadar ta'qib etib borgan chavondozlikda qilich chopishda tengi yo'q odam kelib-kelib mana shu ovloqdagi qamoqxonaga boshliq bo'lganidan xafa edi. U osuda hayotga toqat qila olmasdi. Siyosiy mahbuslarning mo'min qobilligi uning g'ashini keltirardi. Nafslan birini aytganda, bu yerdagilarning barchasi u uchun shunchaki siyosiy mahbus emas, balki xalq dushmanlari edilar. Fuqaro urush chog'ida ularni tamoman qirib tashlamaganidan afsus chekardi. Yaxshi hamki, aqlli odamlar bu qamoqxona o'g'ri kallakesallarni ham yuborishgan. Boshliq dastlab ularni ishga solib, ko'ngil xumorini yozdi. O'g'ri kallakesallar birgina ishora bilan siyosiy mahbuslarni do'pposlab qolishar, boshliq esa bu manzarani huzurlanib tomosha qilar edi. Biroq bu ham bora-bora ko'ngilga lazzat bermay qo'ydi. Chunki quruq tomoshabinlik boshliqning tabiatiga yot. Bunday do'pposlashda o'zi ishtirok etmasa, dili taskin topmas edi. Kunlarning birida u ko'ngliga taskin tasalli beruvchi ajoyib bir o'yin o'ylab topdi. Bu o'yin oqibatida boshqarmaga g'alati ma'lumotlar bera boshladi. Falon ismli, falon raqamli mahbus qochishga uringan paytda otib tashlandi. Boshqarmadagilar bu qamoqxonadan kim qocha olarkin, qochib qayga borarkin deb o'ylab o'tirishmasdi. Ular uchun eng muhimi mahbus tiriklayin qochib ketmabdi, kifoya. 2 kundan beri tinmayotgan yomg'ir qamoqxona boshlig'ining ruhini tamoman ezib tashladi. Rejasi bo'yicha kecha ovga chiqish kerak edi. Yomg'ir yerni atala qilib yubordi. Qadam bosganingda etikka bir put loy ilashib chiqqandan oyoqni ko'tara olmay qolasan. Turkistonning issiq quyoshiga, sara mevalariga o'rgangan boshliq bu namgarchilikka yomg'ir tinganidan keyin yopiriladigan chivinlarga toqat qila olmas edi. U biron yumush bilan shug'ullanmasa yuragi tars yorilib ketishini his qilib, 9-barakdagi ayg'oqchisini chaqirtirdi.
tumshug'i oldinga turtib chiqqan ayg'oqchi ostona xatladi-yu, podshoh qarshisida buyursinlar oliy hazratlari deb qo'l qovushtirgan mulozimday yuvoshgina turdi. Bu holatda qamoqxona boshlig'i chindan ham podshoh, u esa sodiq mulozim maqomida edi. Albatta, boshliqqa siz podshohsiz degan odam balolarga qolardi. Chunki boshliq bu so'zdan hazar qilar edi. Podshohu boylarga qarata o't ochgan, jahon inqilobi uchun qilich yalang'ichlagan odamni podshoh deb atashni eng ulug' haqorat sanardi. Kimda-kim jur'at etib, "Sen eshaksan" desa, kechirishi mumkindir, ammo "Sen podshohsan" degan tilning oqibatda kesiluvi tayin edi. Shunga qaramay, boshliq kichik bir mamlakat podshohi ega bo'lgan imtiyozlardan foydalanardi. Uning ayrim qiliqlariga qarab u o'zini oddiy podshoh emas, xudo deb, qamoqxonadagilarni bandi emas, banda deb biladi shekilli deyish ham mumkin edi. U mushuk boladay titrayotgan ayg'oqchisiga achingansimon qarab turdi-da, ustol ustidagi aroqdan stakonga to'ldirib quydi. Ayg'oqchi ildam yurib kelib, stakonni qo'liga oldi-da, to'rt yutumda bo'shatdi. "Kuf" deb qo'yib, tilini chiqarib, labini yalab qo'ydi. "Xudo yorlaqasin sizni" dedi. Boshliq uning yuziga tarsak tortib yubordi. "Bu xonada xudoni tilga olma demanmidim?" dedi g'azab bilan. Ayg'oqchi kutilmagan tarsak zarbidan bir chayqaldi-yu, o'zini tutib oldi. "Bilmay aytvoribman, kechiring." Mullaning atrofida yuraverib tilimni o'rganib qolibdi. "Bunaqa tilni kesib itlarga tashlash kerak. Xo'sh, nima deydi mullang?" "Ko'nmayapti." Ayg'oqchi shunday deb yana labini yaladi. Boshliq javobdan qoniqmaganini anglab qo'shimcha qildi. "Indamay yotaversak gunohku, qochish ham jihodning bir turi deb ham ko'rdim. Nima deydi?" "Ko'p gapirmaydi, bosh chayqaydi xolos." "Boshqalarchi?" "Boshqalar ancha ko'ngan." "Ancha deganing nimasi?" Mullaga qarab turishibdi. "O'zlarida kalla yo'qmi?" "Mullaning ko'zi yomon. Bir qarasa odamni g'alati qilib qo'yadi." "G'alati deganing nimasi?" "Qo'l oyoq bo'shashib jon xalqimga kelib qolganga o'xshaydi." "Joning xalqimga keldimi?" Boshliq shunday deb unga qattiq tikildi. So'ng jag'iga musht tushirdi. Ayg'oqchi ikki qadam nariga uchib tushdi. Bunday mushtdan keyin tepkilash boshlanishini bilgan uchun u janak bo'lib qoldi. Bu safar boshliq marhamat qilib tepmadi. "Yomg'ir tingandan keyin qochasanlar" deb gapni katta qildi. Ayg'oqchi chiqib ketgach, minoradagi soqchilar o'rmonga qarab o'q ota boshladilar. "Yana keldimi?" deb o'yladi boshliq deraza osha hovliga qarab. Keyin yordamchisini chaqirib, "Nima gap?" deb so'radi. "O'q o'tmas bug'u yana paydo bo'libdi" dedi yordamchi. Erta bahorda qamoqxona atrofida katta shoxdor bir bug'u paydo bo'lgan edi. Unga qarab otilgan o'q issiz ketardi. Hatto merganlar ham poylab otishdi, foyda bermadi. Shundan so'ng bug'uni ko'rganda askarlarni sarosima bosadigan bo'ldi. Boshliq "o'q otishsa qo'rquvlari kamayar" degan fikrda soqchilarga bug'u ko'rinishi bilan otishga ruxsat bergan edi. Ikkinchi. Toza havodan nafas olishga ko'nikkan, tabi nozik odam 9-chi barakka kirib qolsa, bu joyning qolonsa hidiga toqat qilolmay qochib chiqishi tayin. Odam bo'yidan 2 qarichgina balandroq qilib solingan bu bostirmaning beldan sal yuqorisigina yer sathidan tepada. Ikki shapaloq hajmdagi darchalardan xira nur bazo'r kiradi. Qo'pol eshik ochilgan mahalda toza havo yopirilib kirishi mumkin. G'o'lalar tirqishidan sizib o'tuvchi havo esa tamaki, ter va yana allam balolarning hidini haydab chiqara olmaydi. Rahmatulloh bu barakka qadam bosgan dastlabki daqiqalarda ko'p qiynaldi. O'qchiq tutaverib tinka madorini quritdi. Bundan battar balolarga chidagan odam bolasi taqdir ekan, bu sassiq havoga ham ko'nikdi. Rahmatulloh bilan birga kelgan Mirhosil barak ostonasini xatlash bilan burnini berkitdi. "Xuddi lahatga o'xshaydi ya" deganida Rahmatulloh "Unday demang, birodar. Lahat
bunaqa sassiq bo'lolmas, deb edi. Qishda yoqqan qor barak bug'otigacha bosib, g'ula tirqishlardan kirib turuvchi havo yo'li ham berkilganda, o'pkasi zaifroq Mahfuz bahorga yetib borishidan umidini uzadi. Rahmatulloh yomg'ir yoqqan kunlari qiynaladi. Boshqa mahal qor yog'ib turganida ham o'rmonda ishlab ko'ngil sal ovunadi. Tuni bilan qiynalgan o'pkasi rohatlanadi. 2 kun ezib yoqqan yomg'ir uni sil qilib yuboray dedi. Kecha oqshomda jala avjiga chiqqan mahalda boshliq zerikib qolishmasin deb rahim qilib barchani tashqariga quvib yugurtirdi. O'shandan beri barakdan chiqishga hech kimning toqati yo'q. Rahmatulloh o'rmondagi allaqanday yovvoyi mevaning nohotdek keladigan danagidan o'zi yasab olgan donalarni o'g'irib tasbih aytadi. U Allohga nolalar qilmaydi. Ey Tangrim, ne uchun menga bunday azoblarni ravo ko'rding? Gunohim ne edi? Deb fig'on chekmaydi. Shundaygina yonida jag'ini mushtimiga tiragan holda kirlanib ketgan darcha orqali tashqariga tikilib, yustiban yotgan Mirhosil bir kuni shunday deb zorlanganida Rahmatulloh asta unday demang birodar. Nek ko'rgulik ko'rgan bo'lsak, o'zimizning fe'limizdan qolaversa, Allohning imtihoni ham bir marhamat degan edi. Menku Xudoni unutayozgan bir banda edim. Menga bir og'ir sinovni ravo ko'ribdimi, taqdirimga tan beray. Ammo sizday taqvo egasini bunchalar xor qilmasa, degan edi Mirhosil. Astag'firulloh. Kimni qanday sinashni o'rgatmoq ojiz bandalarning yumushi emas. Kimni iymonga qaytarmi yo yo'qmi deb sinasa, kimni iymoni naqadar sobit ekanini aniqlamoqdir vallohu alam. Ya ibadi izza ibtalaytu abdan min ibadi mu'minan fahamdin va sabara alayya ma ibtalaytuhu fa innahu yaqumu min madjaihi zalika kayoma valadatxu minal hatayya. Ya'ni kim buning ma'nosi, ey bandalarim, men bandalarim ichidan bir mo'min kishini biron musibat yetkazib imtihon qilsam, u menga hamd aytib mening imtihonimga sabr qilsa, u o'sha joyidan turganida xatodan, ya'ni gunohlardan onasi tuqqan kishidek pok bo'lib turadi. Hadisi Qut'idan Abu Muhammad Mahbubiy Marg'uloniy tarjimalari. Tabiatan jizzakroq bo'lgan Mirhosil rahmatulloh bilan bu xususda yana bir necha karra bahs yuritdi. Mirhosilning gaplari ba'zan shakkoklik sari yetaklasa ham, rahmatulloh unga haqiqatni sabr bilan uqtirmoqchi bo'laveradi. Ustozi Shayx Ismoil unga shunday ta'lim bergan: "Iymondan qaytganlarga yoki kofirlarga duch kelsang, sabrli bo'l. Haq taoloning yo'lini sabr bilan tushuntir. Shoyat bugun bo'lmasa ertaga Alloh ular qalbidagi qulfni ochsa." Allohning zikri bilan band bo'lib o'tirgan rahmatulloh xayolini Mirhosilning ovozi buzdi. "Men endi xuddi bir somon parchasi, lekin zo'r dengizning cheksiz qo'ynida jimgina boradir kirsiz qo'ynimda erkin ko'paklarning allaqanchasi." Rahmatulloh tasbih donalaridan ko'zini olib Mirhosilga qaradi. Uning ximir etmay yotganini ko'rib o'zicha gapiryapti deb o'yladi-da, yana tasbih donalariga tikildi. Shu onda Mirhosil yana tilga kirdi. "Qip-qizil qon bo'lib kunlar botadir. Yomon hidga to'lib tonglar otadir. Og'ir kunlar tushdi mening boshimga." Mirhosil qaddini ko'tarib chordona qurib o'tirdi-da, aybdor odamday boshini egdi. "Sher tug'ilib qoldimi, shoir birodar?" dedi Rahmatulloh xilimlik ila. "Ustozning sherlarini esladim. Hozir qayda ekanlar? Qaysi sassiq barakda yotibdi ekanlar? Erkin boshqalardir, qamalgan menman. Hayvon qatorida sanalgan menman. Shunday odamga jabr qilishdi-ya?" Mirhosil alam bilan bosh chayqadi.
O'z hamkasblari qo'llariga kishan urib berishdi ya, taqsir erta-indin ustoz qamoqdan chiqib kelsalar ularning vijdonlari azob chekmasmikan? Vijdonlari deysizmi? Rahmatulloh ajablandi. Munofiqda vijdon bo'ladi deb sizga kim aytdi? Ular do'zaximilar. Buni qiyomatda yolg'iz Allohning o'zigina belgilaydi. Biz ojiz bandalarmiz. Kim do'zaxga, kim jannatga noil bo'lmog'i bizga qorong'u. Shunaqa deysiz u ko'rinib turgan aniq narsani tan olingiz kelmaydi. Odam go'shtini yeyish harommi? Harom. Harom yeganlar do'zaxga tushadimi? Tushadi. Tuhmat, g'ibat odam go'shti yeyish bilan barobarmi? Barobar. Do'zaxdan boshqa yerga tushmaydi u malonlar. Ammo men ham ularning ketidan do'zaxga tushishni istardim. Ularning kuyib, jizg'anak bo'lib azoblar chekishlarini ko'rish uchun ham do'zaxda bo'lishni istardim. Astag'firulloh. Rahmatulloh shunday deb tasbih o'girganicha pichirladi. Va ma allamnohu shirra va ma yangbag'i lahu. Rahmatulloh shoirlarning fe'l atvorini bilmagani uchun shu paytgacha bu oyatning mohiyatini durust anglamas edi. To'g'ri, ustozi bu xususda ham ta'lim bergan. Rahmatulloh u zotning aytganlarini yaxshi eslaydi. Hozir ham tasbih o'g'ira turib yodga oldi. Muhammad alayhissalom modomki Alloh taolo tomonidan yuborilgan payg'ambar ekanlar, demak, faqat va faqat rost so'zlamoqliklari shartdir. Nazm esa o'z ixtirosi, mubolag'asi bilan rostgo'ylikni ko'tara olmaydi. Sherning eng shirini yolg'onidir, deb shoirlarning o'zlari ham e'tirof etdilar ki, o'z ummatlariga bir umr amal qilinadirg'on din arkonlarini o'rgatuvchi, xususan g'ayb olami, oxirat diyori haqida xabar beradirg'on payg'ambarning shoir bo'lishi chindan ham durust emasdir. Rahmatulloh Mirhosilga ko'z qiri bilan boqadi. Bu bandaning ko'kragida olov bor, yondiradi, kuydiradi. Buki yurt qayg'usida bunchalar yonsa, ustozi qanchalar yonar ekan deb o'ylaydi. Mirhosil gaplari Rahmatullohga yoqmaganini fahmladi. Ko'z qirar tashlab qo'yganini ham sezdi. Taqsirga ma'qul gap aytish mushkul. Uni aytsang makruh deydi. Buni aytsang shayton vasvasasi deydi. Fikrlab duo qilaveradi. Duo o'qiyverar, o'qiyverar. Durust. Allohni zikr etmoq muslim uchun farz. Ammo jihod degan tushuncha ham bor-ku. Nechun eslamaydi buni, deb xayoldan kechiradi. Tunov kuni komissar shunday deganida Rahmatulloh unga qattiq tikildi-yu indamadi. So'ng xoli qolib Mirhosil buni takrorlaganda jihodga qanday ko'tarilasiz? Chor atrof g'ayridin bo'lsa, farosat egalari oz, kallakesar, muttahamlar ko'p bo'lsa yana munofiqlar, deydi. Mirhosil sezib yuribdi. Rahmatulloh komissarni yoqtirmaydi. Shunday bo'lsa kerak, uning takliflariga bepisand qaraydi. Qochishdan qo'rqadimi yoki komissarga ishonmaydimi? Barakda uni hech kim ismi bilan chaqirmaydi. Hamma komissar deydi. Mirhosil uning chindan komissar bo'lgan bo'lmaganini bilmaydi. Ammo katta papga qo'ltiqlab izvoshlarda so'ng avtomobilda kerilib o'tirganini ko'rgan, bu taqsir-ku, ma'lum bolsheviklarni hazm qila olmaydi. Qizil komandirchi, u nimaga ishonmayapti? Rahmatullohning o'ng tomonida g'ujanak bo'lib yotgan soch va qoshlari sapsariq bu odamni qizil komandir deyishlari notanish kishiga g'alati, hatto kesatiq kabi tuyuladi. Aslida esa u chindan ham qizil komandir bo'lgan. Frunze taqdim etgan qilichini o'ynatib, xo'p davr surgan. Haqiqat deb qilich chopganida rahmat eshitardi. Haqiqat gapni aytib qo'yib, o'zini bu yerda ko'rdi. Kecha yomg'ir ostida mahbuslar yugurtirilganda yana bir haq gap aytdi. O'zi kabi qilich chopgan, o'zi kabi qizil komandir bo'lgan, biroq tilini tiya olgani uchun mahbus kiyimini kiymagan sobiq quroldoshi birgina musht bilan ko'zi atrofini ko'kartirdi. Bu ko'p ketar, ammo qoringa tushgan tepkilar asorati ketmas ko'rinadi. Kechadan beri og'riq kuchaysa kuchaydiki, kamaymadi. Og'riq zabtiga olganida beixtiyor ingrab qo'yadi. Hozir ham ingradi. Rahmatulloh
tasbih donasidan ko'zini olib, qizil kamandirga qaradi. Kaftini uning peshonasiga qo'ydi. Isitmasi bormi? Deb so'radi Mirhosin. Rahmatulloh, ha, deb bosh irg'adi. Qizil kamandir ko'zlarini ochib, qaddini sal ko'tardi. Komissar qani? Dedi zaif ovozda. Chaqirib ketishdi, dedi Mirhosin. Uning taklifini o'yladim, dedi qizil kamandir. To'g'ri aytadi, qochish kerak. Qutulib ketolmasmiz balki, ammo o'lganda ham isyon qilib bo'lish kerak. Bunda yashash mumkin emas, boshqalarga saboq bo'lsin, taqsir, boshqa yo'l yo'q. Kechagi kunga qadar qochish haqida so'z ketsa, qizil kamandir qat'iy rad etayotgan edi. Biz anglashilmovchilik tufayli bu yerlarga kelib qoldik. O'rtoq Stalin bu nomaqulchiliklarni shundayligicha qo'yib qo'ymaydi. Men dohiyga xat yozdim. Qadimiy uyimizga ketamiz, deb ishontirmoqchi bo'lardi. Maktublari boshliq xonasida umrini yashab bo'lganini u odam menda qaydan bilsin. Kecha yomg'irda bo'kib maydonning atlasini chiqarib yugurishganidan so'ng boshliq xonasiga haqiqat izlab kirdi. Kirishida dadil edi, dam o'tmay chap ko'zi xiralashgan, tepki azobidan bukchaygan holda chiqdi. Hozir uxlab yotgandir deb o'ylashgan edi, yo'q, uyg'oq ekan. Uyqusiz tun uni dohiydan marhamat kutish befoyda ekaniga ishontirdi. Dilida isyon ruhini uyg'otibdi. Kimga, nimaga qarshi isyon qiladi? Nimaga erishadi? Bir marta isyon qilib-ku, ko'radiganini ko'rib yotibdi. Taqsir, gapirsangiz-chi, dedi qizil kamandir. Rahmatulloh tasbih donalaridan ko'zlarini olmagan holda, men sizga to'g'ri yo'l ko'rsatishga ojizman. To'g'ri yo'lni yaratganning o'zi ko'rsatadi. Bu yerdan ko'p qochib qutilarsiz keyinchi, dedi so'ng pichirlab qo'shib qo'ydi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Siz o'zingiz bilasiz. Xohlasangiz o'tiravering. Qizil komandir shunday deb Mirhosilga qaradi. Bular hech qachon biz bilan birga bo'lishmagan. Komandir, dedi Mirhosil keskin ohangda. O'ylabroq gapiring. Ranjimang birodar. Bu kishi to'g'ri gapni aytdilar, dedi Rahmatulloh xotirjamlik bilan. Biz faqat Allohdan yuz o'girmaganlar bilan birga bo'lamiz. Ha, birga bo'lasiz, qizil kamandir shunday deb ingradi. Bu ingrash tan og'rig'i azobidanmi edi, yoyinki ruh azobidanmi edi, ham suhbatlar farqlay olishmadi. Bir ikki nafas o'tmay, qizil kamandir yana tilga kirdi. Alloh sabr qilgin degan. Sabr qildik. Alloh boylikka berilma, kibrga berilma dedi. Ammo boylar quloq solmadilar. Sabrlilar azobda yuraverdi. Allohga bo'ysunmaganlar rohatda yayrayverdi. Shuma haqiqat. Alloh, Alloh deysiz, Allohingiz sizdan yuz o'girgan. Shunga aqlingiz yetmayaptimi? Rahmatulloh pichirlab istig'for aytdi. Ammo qizil komandirga javob qaytarmadi. Bahsga kirishmadi. Mana shu odati mahfuz birodarlarning yuragini yorib yuboray derdi. Qizil komandir ham, komissar ham, ba'zan Mirhosil ham uni bahsga tortishga urinib ko'rardi. Biroq Rahmatulloh ular bahslamoqchi bo'lgan yo'lga yaqinlashmas edi. Bir kuni komissar, siz nima uchun bahsdan qochasiz? Bizning haqiqatimiz oldida siz ojizsiz, deganida uning xayoliga dastlab ya ibni Adama ila kam tajolisi solihina vala takuni minhum faiza jalastahum valam takun minhum famato tuflihu degan kalima keldi. Ya'ni kim buning ma'nosi shunday edi. Ey odam farzandi, qachongacha solih bandalarim bilan birga o'tirib, o'zing ulardek bo'lmaysan. Bordi-yu birga o'tirib qolsang ham ular safiga qo'shilmaysan. Qachon sen najot topasan? Ammo bu muborak so'zlarga komissarning fahmi yetmasligini eslab, fikrini londa bayon qila qolgan edi. Sizning qalbingizga shayton in qurib joylashib olgan. Siz avval qalbingizni poklang, so'ng haqiqat xususida men bilan so'zlashing. Komissar kirib joyiga cho'zildi. U har safar navbatdagi so'roqdan qaytgach shunday qiladi. Ayniqsa xo'jayin aroq bilan siylagandamda hididan payqab qolishmasin deb boshini ham choyshabga o'rab oladi.
Rahmatulloh buni fahmlagan, uning qadam olishi bejo ekanini sezgan. Shu bois uning gaplari takliflarini e'tiborsiz qoldiradi. Komissar boshini choyshabga o'rab olgan bo'lsa-da, Rahmatullohning o'tkir nigohini his qildi. U shart choyshabni yulqib qaddini ko'tardi. Yanglishmagan edi. Rahmatulloh unga tikilib, qattiq tikilib turardi. "Nimaga menga bunday qaraysiz?" dedi komissar titroq ovozda. "Gapiring, maqsadingizni yashirmang, ayting." Rahmatulloh undan nigohini olib qochmadi. Komissar bundan battar talvasaga tushdi. "Qaramang menga," dedi u bu safar yalinish ohangida. Soqchi kirib, Rahmatullohni chaqirmaganida oxiri nima bo'lishini aytish mushkul edi. Har holda komissarning bu nigohga chiday olmasdan talvasa olovda qovrilib, oqibat portlashi haqiqatga yaqin edi. Rahmatulloh o'rindan turayotib, Mirhosilga bir qarab oldi. Mirhosil bu qarashning ma'nosini to'g'ri anglab, unga ergashdi. Ishga yaqinlashganida Rahmatulloh Mirhosilga qaramagan holda xuddi o'ziga o'zi gapirayotganday dedi. "Siz esli odamsiz. Ehtiyot bo'ling." Boshqa gap aytmadi. Randa ko'rmagan qalin taxtalardan ishlangan beo'xshov eshikni ochib tashqariga chiqdi. 3. Ayg'oqchi chiqib ketishi bilan boshliq uning izidan tupurdi. Garchi komissar xolis xizmat qilayotgan bo'lsa-da, boshliq undan nafratlanar edi. Sotilishi bu qadar oson bo'lgan odam qanday komissarlik qilgan? Odamlarni nimalarga da'vat etgan? Bunga ergashganlar qanday ahmoqlar ekan deb o'ylar edi. Hozir ham shu o'y xayoliga kelib g'ijinib tupurdi. So'ng labiga papiros qistirib, qo'llarini shimining cho'ntagiga solgan holda g'os kelbatida u yon bu yon yurdi. Xuddi shu onda minoradagi soqchilar o'q o'tmas bug'uni ko'rib qolib, palapartish o'qqa tuta boshladilar. Boshliq "O'q o'tmas bug'u yana paydo bo'lyapti" degan xabar bilan kirgan yordamchisiga qattiq tikildi. Yordamchi bu qarashga dosh berolmay, bug'uni o'zi atayin boshlab kelib gunohga botgan odamday boshini egdi. 9-chi barakdagi mullani chaqir, tuneldan kelsin. Yordamchi "Xato eshitmadimmi?" degan xayolda boshlig'iga savol nazari bilan qarab oldi. Boshliq buni sezib, keskin ta'kidladi. "Ha, tuneldan." Tunnel deganlari simtor bilan o'ralgan itxonaning o'rtasidan kesib o'tuvchi dahlizmonand yo'l. Hamisha yarim och holda saqlanuvchi bos deyilsa, har qanday tirik jonni g'ajib tashlashga tayyor itlar orasidan o'tib kelishning o'zi bo'lmaydi. Bu ham boshlikning ixtirolaridan biri. Jazoga loyiq mahbuslar boshqalariga shunday ko'rgilik tushishidan qo'rqishadi. Boshliq esa xalq dushmanlardan, hatto itlar ham hazar qiladilar deb ularning talanishlarini huzur bilan kuzatardi. Yordamchi mo'min qobil holda yuruvchi mullani bilar edi. Shu bois ham u qanday gunoh qilibdi degan o'yda boshlig'iga savol nazari bilan qaragan edi. Rahmatulloh boshliqning xonasiga to'g'ri yo'ldan emas, orqa tomondan borishlarini bilib, tunneldan o'tishga hukm bo'lganini fahmladi. Simtor eshik ochilmay turib, yaratganga munojat etib, bu azoblardan qutqarishini so'rar edi. Shu daqiqada qamoqxona devori ortidagi o'rmonzorda bug'uning uzun o'kirik ovozi eshitildi. Munojat bilan band bo'lgan Rahmatulloh avvaliga bu zorli ovozga unchalik e'tibor bermadi. Ikkinchi o'kiriq yanada baland ovozda butun o'rmonzorni, o'rmonzorning pokiza bag'riga kanadek yopishib turgan qamoqxonani larzaga solgandek bo'ldi. Rahmatulloh bir zum to'xtadi. Uning qulog'i ostida bug'uning oddiy o'kirig'i emas, Allohu akbar degan sof, jarangli ovoz yangragan edi. Bunday ovozni u Ka'batullohda eshitar edi. Ulg'ayib Turkistonga qaytganidan keyin necha ming marta azon ovozini eshitdi, ammo Ka'batullohdagi muazzin ovoziga o'xshaganini uchratmadi. Bolalikda quloqiga quyilib qolgani uchunmi, bu sof jarangdor ovoz, bu ohang Rahmatulloh uchun qadrli edi. Nima uchun bug'oning o'kirig'i unga Allohu akbar bo'lib eshitildi? O'zi ham anglamadi. Avvaliga menga shunday tuyuldi deb o'yladi. Biroq
Bu holat yana 3 karra takrorlangach, kalima-yi toyibani aytib, beixtiyor osmonga qaradi. Yuzlarini sovuq tomchilar savaladi. Minoradagi soqchilar o'rmonga qarab palapartish o'q otaverdilar. Soqchi yelkasiga asta turtib, uni tunnelga yo'lladi. Rahmatulloh, bismilloh deb ostona xatlab, kalima-yi shahodatni aytdi-yu, so'ng oyatal kursiyni o'qib, o'zi tomon yugurib kelayotgan itlarga tikildi. Oradagi masofa 3 qadam qolganda shu qoq suyak bandani ermak qilamiz deb vovullab yugurib kelayotgan itlar birdan dumlarini qisib to'xtab qoldilar. So'ng orqalariga qaytib in-inlariga kirib ketdilar. Rahmatulloh tunneldan o'tib olgach xuddi bo'ri kabi bo'yinlarini cho'zib bir necha marta uludilar. Bu manzarani ko'rgach